Bitta chiroyli buzoq molni bolasini ko'rsatib, 10 million so'mlik go'sht chiqmaydigan bir molni ko'rsatib, 30 million, 40 million, 50 million, chiroyini qarang, shved bu buqa. 10 millionlik go'sht chiqmaydi, 30 million deyapti, 40 million, 50 million deyapti. Порода si zo'r buni, chiroyligini qarang deyapti. Yo bo'lmasam yaqinda bir qo'zini ko'rsatdi. Go'shtga pichsangiz bir 10 kilo ham go'sht chiqmaydi. Ko'z oldingizga keltiring, 1,5 million so'mlik go'sht chiqmaydigan bir qo'zini ko'rsatib turib, 10 ming dollar, chiroyini qarang deb, qulog'ini bunday qilib turib, qulog'i uzun bir narsa deb, mashalloh deyordi. Sizlar ham ko'rdinglarmi shu videoni? Bunaqa ko'p iti bor, kaptari bor, boshqasi bor. Bo'ldi endi, hammamiz musulmonmiz, to'g'rimi? Qo'ylar, masalan, shu xayr ehson qilishligi uchun, bizga iste'mol uchun yaratilgan. Mol ham shunaqa, boshqasi ham. Biz insonmiz u. Shuni o'rniga 10 ming dollarga bitta 10 kilo go'sht chiqmaydigan qo'zini olib boqib, uni chiroyiga tomosha qilguncha, yetimxonaga borsiz, ota-ona mehriga muhtoj, ko'zi yoshlangan go'daklar o'shincha. O'shani olib boqing. Qarib bir o'rningizdan turolmay tagingizga siyib, chichib yotgan paytingizda o'sha bola sizni ko'tingizdan tozalaydi. Lekin siz ana 10 ming dollarlik qo'zingiz nari borsa so'yilib ketadi, go'sht o'ladi. Somonlarda osh o'ladi. U boshqa narsa bo'lmaydi. Yana mashalloh deb yetimxonaga boring, shunaqa go'zal-go'zal farzandlar bor, shunaqa chiroyli bolalar bor, go'daklar, o'g'il, qiz, chaqaloqlar, bolalar bor. Ana o'shalarni ota-enasi bemehr, ota-enasi tashlab ketganiga, bu dumbil ota-enalar tashlab ketganiga mashalloh deyaverasiz borib ko'ring. Uni o'rniga odam asrab olib boqing.